Aynı zamanda İçkişler Vazirliği Malaka Oshirish İnstitutu Kasbiy Tayyorgarlik Fakülteti tinglovchilarının bitiruv marosimi bo'lib o'tmoqda. Bugün judayam bir quvonchli kun desem mubolag'a bo'lmaydi. Bitiruvchilarimiz İçkişler organları xodimi degan sharafli nomga sazovor bo'lishdilar. Bayram shukuhi judayam ko'tarinki ruhda o'tmoqda. Marhamat guvoh bo'lishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi davlat markaziga rahmat. Tabrik uchun so'z O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi ma'naviy harbiy ishlar va kadrlar bilan tanlash departamenti boshlig'ining o'rinbosari Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, qadrli professor o'qituvchilar, aziz tinglovchilar va tadbir ishtirokchilari. Yoshlarga qarata biz xalqimizni rozi qilish, inson qadri baland bo'lgan jamiyat quruvchi yo'lni tanladik. Bunga erishishda sizga kim asosiy tayanch bo'ladi? Albatta, siz kabi bilimli va vatanparvar yoshlar deb alohida ta'kidladilar. Kelgusi xizmat faoliyatingizda kattadan katta yutuqlar va omadlar tilab qolaman. İçki işler organlardaki ilk kadamingiz kutlu olsun. İtibarım için rahmat. Shu bilan Malaka Oshirish Instituti Kasbiy Tayyorgarlik Fakulteti tinglovchilarining tantanali bitiruv tadbiri yopiq deb e'lon qilinadi. Kasbiy Tayyorgarlik Fakulteti bitiruvchilariga 2023 yilning 16 sentyabr kunidagi 200 sonli buyruq asosida hududiy ichki ishlar organlariga yuboriladi.